Barchaga salom, qadrli box muxlislari, sizlar bilan Zarba loyihasi. Qadrli box muxlislari, hozirgina Bektemir Mulaqosiyev professional boksdagi o'zining 10-chi jangini o'tkazdi va jang o'z nihoyasiga yetdi. 10-chi jangida Bektemir Mulaqosiyev tajribali beruvlik bo'lgan bokschi David Segarani jigar qismiga yo'llangan zarba orqali mag'lubiyatga uchratdi. 2-chi raundda muddatdan avval g'alabaga erishdi. Qadrli boks muxlislari, jang videosi chiqishi bilanoq ushbu video ostidagi kommentariyada belgilab ketishga harakat qilaman. Jang videosini Telegram kanalga joylashga harakat qilaman. Eslatib o'tamiz, qadrli boks muxlislari, ushbu jang uchun Bektemir Mulaqosiyev 10 ming AQSh dollari, uning raqibi David Segar esa 18 ming AQSh dollari miqdorida gonorar olishi rejalashtirilgan. Nimaga Bektemir Mulaqosiyevga kam gonorar berishgan? Axir u favoritku, men bunga hayronman. O'ylaymizki, ushbu g'alabadan so'ng Bektemir Mulaqosiyev Amerikadagi o'zining obro'sini tiklab oladi va keyingi janglarda Bektemir Mulaqosiyevda mana shunday chiroyli g'alabalar va kuchli raqiblarga qarshi janglarni kutib qolamiz. Ushbu video ostida like-laringizni hamda kommentariyalaringizni ayting. Ko'rishguncha.